Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan albatta bugun Brest. Biz bugun nimalar qilishni bilmaymiz. Hozir Jo'xani oldiga borib bir ishlar qilib ko'ramiz va biz hozir oldindan aytib qo'ymoqchi edim. Like, подписка bosib aktiv qilib berasizlar, chunki jicha qoldi, 100 ta obunachi bo'lamiz. Obunachilar qancha ko'paysa, shuncha video ko'payaveradi. Ungacha sizlar bizga omad tilaylar. Biz hozir Jo'xani oldiga boramiz va Jo'xaxonda ishlar qandayligini bilib kelamiz. Xo'sh, mayli, Jo'xa. Bugun грядка ga ham Jo'xa qaraydi. Mo'llarda Jo'xa qilish kerak, hamma Jo'xa qiladi. Men bugun kayfimni qilib dam olaman. Xo'sh, qani, Jo'xa och eshikni. Vo, Jo'xa, qalaysan, yaxshimisan? Блядь, men uxlayapman, javob. E, tur, Jo'xa, tur. Ishlaringni qilishing kerak, do'st. Bor uni o'rniga, ishlaringni qil. Sen ham ishlaringni qilmasang bo'lmaydimi? Yo'q, bugun sen meni o'rnimga qilasan. O'zing va'da beruvding-ku, esingda yo'qmi? Kecha menga nimalar degansan? Mayda. Man bo'pti, ikkitani ekib beraman. Hozir qilib tur, mayda oldida bo'yicha. Ha, ko'ramiz, bo'pti, mana. Sen uchun bor beryapman, Jo'xa. Men ham ketgan aytmoqchi, Toshkentga ketgan boshqa qishloqqa. Ayol, men E, bor, ishingni qil, asabni buzmay. Menda qildi. O'rnida Tashlashga. Manolar yordam beraman, senga yordam bergandan ko'ra. Sen вообще крыса bo'lib ketgansan, o'tgan safar ham menga hech narsa qilib bermaysan. Ham, Jo'xa. Shunaqa jazmay ishlarim qilaman. Agar o'tmay tozalabdi. Shunaqa poyzayni tozalab tur. Bo'pti, do'stlar, biz esa bugun faqat nima qilishdan o'ylab topdim. Faqat bugun Jo'xani poylaymiz. Jo'xa hozir ishlarni qiladi. Biz Jo'xani ovozini eshitib faqat poylaymiz. Hozir mashina qilib qo'yamiz, keyin sekin Jo'xani poylaymiz. Потому что Jo'xa oxirgi payt вообще menga o'xshayapti. Bilash, seni syurprizim bor. Oho, Jo'xa, qarasa. Qanasan? Qanasan? Sen yo'qsan, men огород ingdaman. Agar o'timda to'rtta seni syurprizim bor. Xo'p, qanaqa syurpriz? Bunaqa syurpriz. Ha, Jo'xa. Bo'pti, Jo'xa, men uxlaganda sen ishlaringni qil. Men uxlayman hozir ishlarim qilib. Xo'sh, biz Jo'xani poylaymiz, do'stlar. Albatta, Jo'xa bugun nimalar deydi ekan? Bilash, to'g'riyam bugun jonimda tezda bu ham deb bugun asachi mashina urib ketgan qishloqdagi o'yaman, ha ha. I. Nimalar deyapti, do'stlar? Sana. Bu Jo'xalar meni o'ldirmoqchi ekan. Ama sana bilet bunun bilet o'ylamishdi. Bu jo'xamami yoq boshqa kanalimda obuna bo'lib qo'ying, bilet o'ylamishdi bunu. Ana. I, what the fuck? Jo'xa meni nimaga o'ldiradi? Jo'xaga men hech narsa qilmadimmi? Meni деревня mni ham banglatib ketmoqchi ekan va meni деревня dan chiqarib yuborib. Voy, bo'pti, qoch, qoch. Eshitib qolmagan bo'lsa bo'ldi. Mana Ho, Jo'xa, ho, uyga ketyaptimi? E, qoch. Nima kelyapsan? O'ldirmoqchiman seni. Men hamma yoqda eshitdim, Jo'xa. Bor, yo'qol. Men endi men seni o'ldiraman. Sen isqirt qarab tur, hali meni o'ldirib деревня da sen qarab turolmay seni yomon qilaman, Jo'xa. Oq qildim seni, oq. Oqsan sen endi. Sen qarab tur hali. Yo'qol endi. Pashkishida qilaman. Yo'qol deyapti. Jonim dars beraman. Yo'q, yo'qol, men militsiyalarga agar militsiyalarga topshirib olmasligimni xohlasang, qisingni, ko'tingni qisib o'tir. Siydi, qarang. Mashina Bir-biriga so'ragan, bilib qolyapti. No, bilishdi. Bir shabimni deyapti. Meni yomonlab yuribdi jichillar. Isqir. Do'stlar, men buni militsiyalarga berib yuboraman. Qamoqqa tiqib yuborishadi. Militsiyaga berib yuborish kerak, to'xtanglar. Albatta tegishmayapti hozir. Kompyuterim ham bor edi. Biz birga shuncha videolar oluvdik. Bu bir isqir bilan yo'qol, buzma, nima kerak? Militsiyaga berib yuboraman seni jo'xani. Do'stlar, ushladi. Telefonim qani edi? Qani? Bu ablaqni hozir вообще chiqarib yuboramiz. Balkim o'zicha meni uylarimni buzadi. Qaniydi? Xo'sh, telefon qilamiz. Alo, assalomu alaykum. 102 mi? Assalomu alaykum. Sizlar bizni anaqamizga keldinglar, Melisa onamizga. Xo'sh, nima xizmat? Ha, mana manda деревня da bittasi meni o'ldirmoqchi bo'lib, Jo'xa degani hamma ularni quvlab yuribdi. Hozir деревня dan ham meni uylarimni banglatib yubormoqchi bo'lyapti. Xo'sh, hozir albatta oldinglarga odam jo'natib yuboraman. Qayerda u? Qaysi manzil? Manzil 13-деревня, bu o'zimni деревня, men yashaydigan joyda kirib turib hamma yoqda qilyapti. Uni uyi ikkinchi uyi adashmasam. Bo'ldi, hozir u yerga militsiyalar jo'natib yuborib, hamma yoqda zo'r qilamiz. Ha, bo'ldi, tezroq kelinglar. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, ani ko'rdinglar, gaplashib hozir kelib itarib ketadi u. Unda hozir topamiz biz. U qayerda ekan albatta? Jo'xa qayerda ekan? Jo'xa, Jo'xa, qayerdasan? Biri cheche unaqa qilmayman boshqa. Qani? Biri cheche men qo'rqyapman ishadi becho'yi. Men qo'rqyapman cheche unaqa qilmayman boshqa. Xo'sh, hozir militsiyalar kelib olib ketadi. Jo'xani, Jo'xalar ham qayergadir yo'q bo'lib qo'yapti. Mana оградка larni ham qaranglar, qanaqa iflos qilib yuboribdi. Albatta uni qamoqqa olib ketish kerak. Qamoqqa olib ketadi buni. Albatta Jo'xa bilan ikkinchi qismni chiqishini xohlasanglar, like, comment, obuna bo'linglar. Sizlar bilan yana gaplashamiz. Sizlar bilan Brest edi. Obuna bo'linglar, hamma yerda aktiv bo'lsanglar, ikkinchi qismni ham chiqaramiz. Bu jo'xalarni topamiz qayerda. Qaraysan.